Bir nechta zamonaviy loyihalar asosida qurilgan ko'p qavatli binolar, savdo shoxobchalari ko'rgan ko'zni quvontiradi. Urganch xalqaro aeroportidan to Temur yo'l vokzaligacha bo'lgan oraliqdagi obodonlashtirish ishlari natijasi o'laroq shahar ko'rkam qiyofa kasb etgan. Hamayli yutuqlar o'zimizniki, ammo kamchiliklarchi. Mana bu manzaralarga e'tibor beringlar. Bir qarashda bundan 80-100 yil oldingi davrni eslatadigan hududni Urganch temir yo'l vokzali ajratib turibdi. Piyodalar uchun maxsus ko'prikdan shundoqqina Ashxobod mahallasiga o'tasiz. Bir qarashda ikki xil ko'rinish. Panapastqan binolar, tor ko'chalar, eng yomoni odamlarning yashash sharoitlari. Mahallada yechimini kutayotgan muammolar talaygina ekan. Ishchi guruh o'rganishlarida bu yaqqol namoyon bo'ldi. 488-chi xonadonda yashovchilarning turmush tarzini munosib deb bo'lmaydi. Oila bekasi Zulfiya opaning kuyinib gapirganicha bor. Hozir sharoitda yashaymiz, suvlarimiz yo'q, muammomiz shu. Uylarimiz, ichlarini ko'rsangizlar yuringlar ko'rasizlar. Mahallamiz aholisi 2496 kishini tashkil qiladi. Shundan 698-ta oilamiz bor. 376 xonadonimiz biz hisobga kirgan. Sharoitimiz og'ir, haqiqatan ham qiynalishimiz kerak. Bugungi kunda hech narsani yashirib bo'lmaydi. Kanalizatsiya tizimlari. Kanalizatsiya vigrubni yomon hammamizda. Endi yaxshi bo'lishi endi mahallamiz shu bir qator hozirgi zamonaviy ko'rinishdagi ko'chalarimiz bo'lsa deymiz. Shuni yonida mahallamiz guzari bo'lsa deymiz. Mahallamizda bog'cha yoshlarimiz uchun bo'lsa, boshlang'ich maktab, o'rta maktablar bo'lsa deymiz. Avtobuslar bizning mahallamizdan kirib chiqsa deymiz. Ana hozir bolalarimiz 528 yosh bolamiz bor, maktab yoshidagi, bog'cha yoshidagi ular faqat temir yo'l oshib maktabga borishga to'g'ri keladi. Bolalarimiz 3-4 kilometr aylanib maktabga, bog'chaga borishga majbur bo'ladi. Kechalari fonar chiroqlar umuman yo'q hech qayerda. Qing'ir qishiq yo'llardan yurar ekanmiz, yo'limizda uchragan odam nima maqsadda kelganimizni so'rashadi. Eng qizig'i, kimdir bu mahallani qachon buzishadi, biz ham odamga o'xshab yashaylik deydi. Kimdir qayta qurgan uyining taqdiri nima bo'lishidan xavotirda. Xullas, muammolar girdobiga tushganday bo'ldik go'yo. Bizlar masalan ko'chamizda shunday sharoitda yashab turibmiz. Shuning uchun biz bir yaxshi, bir hamma namunalar joyda yashab turibdilar. Bizlar ham shunday bir yaxshi yerda yashashni istaymiz. Hamma ko'chani, nani shaharni chetindamiz. Bizlar ham bir toza havoli, yaxshi yerda yashashni istaymiz. Bizni mahalla bilan yaqinroq tanishtirishga kirishgan hamrohlar bilan izma-iz yurar ekanmiz. Qaysi ko'chaga kirib, qaysinisidan chiqqanimizni eslab ham qololmadik. Achinarlisi, aholi uylarining bir-biriga tutashib ketganidan tashqari, hojatxonalarning har qadamda yer bo'lib yashadim. Shu yerda yiqiladi dedilar. Hech bir yerda yiqilmaydi, ya yiqiladi degan gap aytmaydi. Olamni o'tib qoldi bu uch xonamiz. Lekin shuni shu dardig'irdan majbur bo'ldik uydan o'lini kutarib, mitni shu dardig'irda qo'yib, solib shuni kutarib ketdik. Masalan, qiyin sharoitimiz, umumiy ahvolimiz og'ir. Masalan, yiqiladigan bo'lsa, shuni yiqish kerak buni. Bir ma'lum gapni aytsalar bizlar xalq shuma ko'nikadi. Endi xalq ba'zi yildan mana yiqiladi deydi, lekin bir ma'lum gap yo'q. Mutasaddilar shu e'tibor berib, shular bizlar bir nazar tushib, shu e'tibor bersalar, bizlar ham bir yaxshi yashasak.
O'ktam Abdullayev xonadonida 6 kishi istiqomat qiladi. Gap uning sharoitsiz uyda yashash bilan birga shu faqirona uyga ham egalik huquqi ololmasdan kelganida. Uning aytishicha, hujjat uchun qancha sarson sargardon bo'lgan. Ustiga o'z ikkita o'g'li va nabiralari ham ro'yxatga qo'yilmagan. Shu o'rinda bir savol tug'iladi. Obod mahalla dasturiga ko'ra, shahardagi ikkita mahallada obodonlashtirish ishlari olib borilmoqda. Har qalay, ushbu mahallalar Ashxobod mahallasi darajasida emas. Muammolar qalashib yotgan hudud taqdiri mutasaddilar nazaridan chetda qolganmi yoki ko'rib-ko'rmaslikka olinganmi? Bunisi bizga ma'lum. O'rganishlar davomida bilganimiz shuki, viloyat markazi Urganch shahridagi katta bir mahalla prezidentimiz tashabbusi bilan amalga oshirilayotgan xayrli ishlardan chetda qolgan.